Bugungi kichik moslamamiz yordamida uy sharoitida yaxshigina pul topish mumkin. Eng asosiysi uskunani olish uchun kredit-predit ham olish shart emas, chunki moslama juda arzon. Batafsil video davomida aytib o'taman. Endi uskunani asl ko'rinishi bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Xitoydan kelganida xuddi shunaqa ko'rinishda bo'ladi. Ko'pincha reklamalarda har xil effektlar hisobiga tovarning asl ko'rinishi qanday bo'lishini bilish qiyin bo'ladi. Zakaz qilib qo'lingizga qabul qilganingizda mutlaq boshqa narsani olganday bo'lasiz. Uskuna yordamida qoliplarni almashtirib, har xil pechenyalar tayyorlash mumkin. Buning uchun sizda oddiy elektropech bo'lsa bo'ldi. Yarim tayyor mahsulotni sostavini internet orqali har xil usullarni topishingiz mumkin va bozorga o'zingizning unikal mahsulotingiz bilan chiqsangiz bo'ladi. Kanalni kuzatib boradiganlar biladi, hozirgi kunda qadoqlash ham juda oddiy jarayon bo'lib qolgan. Shuning uchun siz ham mahsulotingizni qadoqlab sotsangiz, foyda ham shunga yarasha ko'proq bo'ladi. Uskunani ishlash jarayonini video orqali ko'rib chiqishingiz mumkin. Ta'mini bilmadim-u, lekin ko'rinishidan juda chiroyli pechenyalar qilsa bo'lar ekan. Uskuna narxi o'zgarib turadi. Shuning uchun o'zgargan narxlar haqida Telegram kanalimizda joylab turamiz. Shu va shunga o'xshash uskunalar sizga qiziq bo'lsa, Telegram kanaliga o'tib ko'rishingiz mumkin. U yerda siz o'zingizga mos keladigan biznes uskunani topishingiz aniq.